Marko, mana bu seni çoğunqıgan o'ttir dengiz. Onun süzükligi apаңның көзіге o'xshaydi. Sen yalğızlık his qilmaysan. Dengiz seni bag'riga oladi. Apang sana hamroh. U shu sehrlik süzük ko'zlari bilan sana qarab. Hey, tez o'rnidan tura, tez. Hey, tez, qachonga uxlaysizlar? Ha, nima? 8 soat uxladinglar, hozir soat 4 bo'ldi. Men turdim ustam. Hey, qaranglar, uni mi uyg'otib yutibdiq? Marko, sen birdan uxlab olsang bo'ladi. Boy, men bir yaxshi tush ko'rdim. Endi ishlashim kerak. Hey, qaranglar Markoga. Hey, hurlar, tezroq turib ishlanglar. O'tin nada ustam? O'tin? Qahva qaytimiz deyapsiz-ku. Hey, Marko, sen biraz uxlab olsang bo'ladi. Hey. Nimaga kulishlar? Tez turinglar. Boshqalardan o'rganinglar. Hemen qilib bo'ldim ustam. Yana nima ish qilaman, a?
Hey, Marko, bunun təmin tetib baqa. Qandaq bopdu? Bek yaxşı boptu ustam. Əlbəttə şundaq buludu da. Ya nemiş qılma əmdi? Müşkili mi dedin ma? Bir kajı sen bomaydı da. Hey, sen biraz aram edip al Marko. Tek demeliş bak toşmuğan tursa, işlemisen paraxotun düşürəsən qandaq qılma, Ondaq iş yok. İşlesen işlemesen bərber seni Braziliya gelip barımız. Qara senin əstaylı bop ketkinini. Belki mən bir oşuq şuşuk bop qalamən, şundaq mı? Hey Marko, aldırma. Deniz degen quruqluqqa oxşamaydı. Biraz köngende andın birini mi dememse? Sen bayıkarken şarkı çıkma, ha? Mən şarkı çıkamaz. Toğra, bu küçük aşpez Marko, Roshi. Nim bolsa bolmamdı. İş qilib, aşxanada ayollarning ishini qiladigan go, ha? Agar haqiqiy o'g'il bola bo'ladigan bo'lsa, sirtqa chiqib, do'lqinlar bilan elishish kerak. Mo'mig'i chiqolmaydigan, bo'ron chopqindan qo'rqadiganlar aşpaz bo'ladi. Bo'ldi, atiganlik tamig'imni ep kelinglar. Chopsam bo'ling, nima qarab tursiz, shakichik? Chopsam bo'ling da otama. Mən aşpözdən yaramsız dep qaramayım. Mən Ayollarning ishini qildiganlar yaramliq bo'ldi ekan-da. Marko, onun tamığın tükü et. Yaramsıza etken tamaqni sen qandaq mı yeysen? Bo'ldi, bovay. Özəngni oğulval dep hesablasan sırtıq çıkıp deniz şamılını yesen boğudek. Marko, tükü et. şundaq, sen çıxıb şamal ye. Unda qilma chaqchaqib qo'ydim. Xatoligimni tunisam bo'lmamdi hamda. Voyjon. Yani da bu mən bova emas, mən aşpaz ustam Rannadoru bilmən. Bildim, ustam. Bundaq bolsa bununla eşib qalğan tamaqdan azıraq bir eli Marko. Boludu. Saat 7:20 boptu Marko. Qılıdığan işbamı dep suravat attın birib. Qəhvət uşağın, hə? Düşendim. Dikkat, aylandoq. Dikkat, aylandık. Nişan g'arbi janob, butun surat bilan alg'a. Nişan g'arbi janob, bütün sürat bilan alğa. Ha, krem. Merhamet, qəhvə içcin. Avar bopsa. Rahmat. Boşluq, tushlik tamaqni qochaya qilib berma, Odatdagiga o'xshash, soat 1da. Bolu demsə, mən ketdim. Ay Marko, Xo'p. Marselga kelay dedik. Dadangga xat yozib, keyin oyog'i evet. Dadang xotirjam bo'lsin. Xo'p, rahmat boshliq. Meningmi seningdek bir balam bor. Hozir ta'til bo'ldi. Uyda uxlab otamdi ekan-da qachon. Shundaqda, ish bo'lmasa men ketdim amsa. Xo'sh. Voy, Endi aldırğan biləmi Bika? Biraz liyək beriş üçün çıdaş gerek. Deniz xuddi apamның közdək süzük. Apam özəmni onun quchuğuna etişimni kütüb turğanda. Mən qaytıb geldim. Marko, denizin sap havasından qanıq içine pəsilinib, ruhlanıb ketkense. Denizdə hər qancha qayg'urğan biləmi Bika? Şundaq mı ustam? Təsir qığa oxşamamdı. Marko, kel, bunu tetib baq, qandaq boldu iken. Bayqının təmigə oxşamağandı, hə? Bək mizlik bopdu. Hey, doğru dərmək selişini unutub qaptı mən. Bu təcrübelik Rannador alilləri üçün etqanda bək sərt iş bopdu. Boldu. Paraxot başlığının tamqın saat 1-də kirib birdikenmiz. Bildim. Əmdi mən nemiş qılıma? Ondaq bolsa, sırıtıq çıxıb, mumi yağıçının üstüdə gülə çildırğın. Mum yağıcı gül içildiruş. Toğra,
Bu vazifeni uğurlayamısan qaytıp kelme. Bildin mi Marko? Denizde nerede mi gül tapam? He, kallağını şiltip uğutlasan buluduğun gep. Mum yağıcıdı gül içildiriş. Tez buyruqni icra qil. Ha, endi o sirtqa chiqib birdam aylanib keldigan bo'ldi. Nim degan gapdi? Mum yağıcıdı gül içildiriş. Gül içildiriş. Nima qarayotsan, Marko, ha? Sizden sorap bakay başlap. Mumut gül içilamdı. Nima deydigan sen? Suğurup andın oğutlısçı. Sug'urib o'g'itlasa, Ustam şundaq deydi. Suğurup oğutlus gül içilediken. Muhammad Gul ichildirish. Bu tozimi qamlashmagan gap bo'pti. Shunda qalayimqan gaplargami ishinamsan? Lekin u Rannado degan og'ziga kagini jo'laydigan odam, uning qon besimi yuqori, davomli qalayimqan gap qiladi. Sug'urish, o'g'itlash, sen uning mengisini biroz o'g'itlab qo'ysang, guli ichilishi mumkin, ha? Hey, Ha? sen bilan so'zlashaverib, ishimdan qolma yana. bu dengizchilarning qarasili bo'lsa kerak. To'g'ri, men berib Rojidan so'rab bakay. Roji! Ha, nim bo'ldi? Mumut gül içildiriş degan qandaq gap? Momud Gül Çıldıroş? Ha, onu bilan karın bo'lmasin. Oldi bilan sendan so'rab baqay. Tunagi paskini kimdan zad alamsan yo'q. Birisi uni axlatchiligiga tashib yutibdi. Rasma? Nimishqa? Bunu kim qilgandi? Rahmat sizga Roji. Agar tashlayotgan bo'lsa yutkaydigan kimim qolmaskan? He, to'xtab tur. Suni bundaq isrof qilsang bo'lmaydi, jumi. Bilishing kerakki, paraxut suv oshiqdimi muhim. Bildingmi? Bu odatlik suvkan-ku. To'g'ri, ham odatdiki, ham odatdiki emas. Quduqda, daryoda suv degan ko'p-ku. Deganing to'g'ri, lekin paraxutda quduq bilan daryo yo'q-da. Bildim. Paraxutda faqat suv sandig'ida suv bo'ladi. Ilgari ba'zilar suvni isrof qilib tugatganlikdan, usuzlikdan o'lgan ishlam bo'lgan. Usuzlikdan o'lgan? Ha, shundoq. Agar odam suvsiz qilib 10 kun suv ichmasa o'ladi. Shunga dengizchilar bir temim suvni isrof qilmaydi. Lekin buni Voy, bu bek paskin bo'lib ketdi. Yana biroz issiq suv olib kel. Qandaq? He, chiroyliroq so'zlamasang bermaydi jumi. Xutob. Çaşkan? Çaşkan! Şakichik, nemishin ba? Kiyimimga maytiga paskin olib ketdi. Azroq qaynoq suv olay degandim. Ha, bo'pti, sen e'tibor qilay. Olivergin. Rahmat. Ha, arzimaydi.
Tamaqni biroz o'qishitib assangli bo'ldi. Hey, diqqat qil, bir yeringni kuydirib olmayina. Uxtam. Rahmat. Amidio. Bu nim qaqadan. Amidio. Amidio. Bu yoqqa kel, Amidio. Nimachi paskin bo'lib ketding? Qara seni. Badimi? Badi, lekin yana birini ortiq shuydigan bo'ldim. O men bilan billa bosib bog'idak, ha? Kilar, midirlama. Midirlama. Kilar qatim yana paskini bo'lsang, karim yo'q. Suv degan qimmatlik, uqdingmi? Ha? Bugun sana alayda e'tibor qilayli. Bo'ldi endi. Ishkinglar bu yerda ekansizlar-ku. Mening bayqi ishlarimni kechirgan. Unda qattiq qo'lliq qilma, ha? Bo'lamdi, kichik oshpaz, ha? Sizlar elishib yiqitgansizlar-da? Yo'q, o'g'il bola to'g'ri so'zlashgandik. Unaqa chekilg'ili bo'lmaydi ekan. Atganlik tomoqni ba'migili tasli qoldi. Lekin sizmi tomoq etish o'g'il bolaning ishi emas demasligingiz kerak-da. Chaq. Kimni qo'ziq açsa tomoq yeydi. Bizdagi haqiqiy o'g'il bolalarmi shundoq qandaq dedimi, Roji? Ha, shundoq odam degan to'mir, tomoq degan pulat emasmi, ha? Sizlar bilan birga bo'lsam, ben xo'shal bo'ldi ekanman. Xat yezib dadam bilan okamga deyman. Opamni ko'rsammi, cho'qim aytib berma. Cho'qim. Marko, sizningcha bu paraxod qancha kishi ko'taralaydi? Siz oldingi kun deb bergan-ku 1200 tonna. Undaq bo'lsa 1 tonna qancha kilogramm? 1000 kilogramm, uni kim bilmaydi? Ha, to'g'ri. Lekin sen 1 tonnaning tong deb atilganligini bilmaysan-da, ha? Tong deganing ma'nosi nima? Ha, bir narsani urganda tong qilgan ovoz chiqadi-ku. Dal shu tong. Tong, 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 tong. Tong, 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 Roji, nima gap bu? Mushu dong shu yog'och o'qirini urgandagi ovoz. Happalli, dal shu dong, dal shu. Tushundingmi, Marko? Bir o'qurliq yukni ep mang'alaydigan paraxod bir tong deb atiladi. Uqdingmi? Ha, ikki o'qir bo'lsa, ikki dong deb atiladi. 100 o'qir bo'lsa 100 tong deb atiladi. Ondaqda fergeliga 1200 o'qir patamda? Ha, shundoq. Siz yo'lga aytyapsizmi deymi? Ras, dengizchilar qadimdan tortib shundoq deb kelyapti, Marko. Tushundingmi? Shundoqmi, Roji? Ha, balkim shundoqdir. Bek qiziqarliqga, dengizchilar orasida yangiliklar bek ko'pga. Ustam texi Mo'mudi gul ejilidi deydi. Bu uning nima deginidir? Ras, bu nima deginidir, ha? Kim biladi? Bo'ldi. Ne bo'ldi? Qarang gul. Mo'mudi gul echildi. Gul? To'g'ri. Ustam. Nim bo'ldi? Nimanda vaqiraysan? Mening texi gaz bo'lib qolganim yo'q-ku. Mo'mini ofchida gul echildi. Nima? Ras, tez berib ko'rpaqma, jura. Sarang bo'lib qoldingmi? Mo'mini uchidimi? Gul echildimda? Oldi bilan berib ko'rpaqmamsiz. Tez. Tez bo'ling, tez. Mana. Qarang ana. Marko, u yerda nima gul bo'lsin? Mo'mini uchidimi? Gul echilgan bormi? Ana gul emasmi? Hey baba, obdara qarab baqmamsiz, ha? On nima? Ovni demsan. Hey, senlarning eski tuski kiyim-kechaklaringni gul echildi deyishki bo'lamda. Hey, Marko, senza. Ben qo'l qo'ydim, Marko. Men yengdim, shundoqmi ustam, To'g'ri, men yengildim. Bundan keyin seni ustiga chiq deb qo'g'lamayman. Endi nima qilgin kelsa, shuni qil, Marko, ha? Ustam.
Qaranglar, yana bir tal gul keldi. Dengiz safari nima degan yaxshi. Mundaq kunlarni beshimda o'tkazmagani xiyli bo'pti-ka. Hey, manga nisbatan paraxutni mening beshigim desam bo'ladi. Beshi? Shundaq. Dadamning chiroyimi esimda yo'q. Opaning bag'rining qandoq bo'ladiganligini bilmayman. Lekin paraxutning ustida ko'k osmon qarab yotganimda, kichik chig'imda paxtaliqda o'tkazgan echinchli kunlar esim keladi. Hey, men ota-onamni bek seg'inaman, Marko. Opangiz o'lib ketganmi? Shundaq, Marko. Sizga selishtirganda men baxtlikanman. Chunki opam tek hayot pat orda uning bilan ko'rishman. Opa. Vaqt ajab tez o'tdi ekan. Men bildim. Dang qilib 4 qatim urilsa, soat 8 bo'ladi ekan. Endi men ishim kerak. Qara Marko, quruqliq. Rasma? Marsil portiga kelayli debdik. Undaq bo'lsa men chet elga chiqib bo'ptiman-da. Shundaq, Marko. Yana bir necha davlatni o'tgandan keyin anda opang bilan ko'rishalaysa, bildingmi? Oxiri chet el pristaniga ketdi. Paraxot yana bir haftadan keyin Braziliyaga yetib boradi. Marko dengiz turmushiga butunlay ko'nib ketdi. Ekvadordan o'tkicha Frigaliyada bir qitim Xatistava bayrami munosabati bilan ziyofat o'tkazmoqchi bo'ldi. Marko bu mo'l ziyofat uchun aldirash bo'lib ketdi. Marko Roji bilan oshpaz ustamning maxfiy planini teqib bilmaydi. Ular Xatistava bayramida Markoni hayron qoldirmoqchi bo'lishdi. Keyingi qitimda Xatistava bayrami degan qismni ko'ringlar.